Assalomu alaykum, biz YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun gaplashib o'tiribmizda loyihamizni 14-soniga yetdik. Bugungi mehmonimiz Ideal Akfa asoschisi Hasanboy Foziljonov akamiz tashrif buyurdi. Assalomu alaykum, omad aka, charchamasin. Rahmat, rahmat. Siz yaxshi Tushibsiz. o'zingiz? Rahmat. Bugungi podkastimizga yo'q demaganingiz uchun rahmat. Sizlarda ham shu podkastinglarga bizni chaqirganinglarga rahmat. Xo'p, bizda asosan xonandalar, blogerlar o'rtasida podkastlar o'tkazilayotgandi va bizda asosiysi biznes egalari o'rtasida ham podkastimiz davom etyapti. Bizni qandaydir bir manfaatli bo'lsa, boshqalarga ham blogerlar emas, xonandalar emas, biznes egalarini ham o'zini biznesi bo'yicha, misol, hozir Akfaga qiziqadiganlar ko'rib turgan bo'lishi mumkin bizni. Hammasiga bugun ochiq oydin maza qilib gaplashib o'tiribmiz degan loyiha. Xudo xohlasa bo'ldi, qo'ldan kelgancha ma'lumotlar, bilgan narsalarimizni berib boramiz. Albatta. Xo'p, bizni bosh homiylarimiz Asaka turizm sayyohlik agentligi va Florida Travel jamoasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va biz podkastimizni boshladik. Siz Asakamizda Lenin maydonida Milliy Edu o'quv markazi borligini bilarmidingiz? Ketdik, ko'rib chiqamiz. Bizni o'quv markazimizda ingliz tili, rus tili, koreys tili, nemis tili fanlari mukammal darajada o'rgatilinadi. Va matematika, robototexnika, maktabga tayyorlov darslari ham aynan Milliy Eduda. Farzandingiz tarbiyasini Milliy Eduga topshiring. Murojaat uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, Akfa sohasida necha yillik tajribaga egasiz, aka? Akfa sohasida umumiy 9 yil bo'ldi. 9 yildan Ha, beri yo'q, ko'rsatib shogird kelyapsizlar. yurgan paytim bilan o'zim ish boshlagan faoliyatimga 9 yil bo'ldi. O'zim mustaqil boshlaganimga 5 yil bo'ldi. 5 yildan 5 beri yildan beri. o'zingiz xalqqa xizmat Bu yil qilib 5 faoliyat yil ko'rsatib ketyapti. kelasiz. Bu yil 5 yil ketyapti. Ha, Ideal Akfa nomi menga qanaqadir bir boshqacha bo'ldi. Ideal Akfa kim tomonidan bu yaratilgan? Ideal Akfaga o'z ustozlarimiz, men sex ochishni boshlaganda rosa marketing, Instagramda yurgizishlar rosa boshlangan payt edi. Ya'ni 2021 yili karantindan keyin rosa boshlangan paytda men hali sex ochmagan edim. Ustozlarimiz ana shu nom bilan ochish kerak, brend qilish kerak, boshqa deganda hali endi brendimizni u darajada kuchaytirib olganimiz yo'qmiz, lekin shuni hali ustida ishlayapmiz. Xudo xohlasa kuchaytiramiz ham. Shu asnoda men o'zim qo'yganman bu Ideal nomini, qidirganman Google'lardan, butun O'zbekiston, Andijon bo'yicha qaraganman. Ideal nom hech kimda yo'q bo'lganligi uchun Ideal qo'yganmiz. Ya'ni eshik rom u ham o'zi mukammal bo'lishi kerak. Ya'ni ideal o'zi mukammal, bekami ko'z degani. Ya'ni bekami ko'z Parvardigor, mukammal Alloh taoloni o'zi. Eshik rom sohasida jismga nisbatan biz ideal qilib, ya'ni odam kimnidir idealida insoni bo'ladi, boshqasi. U haligi xuddi o'shanday ideal bekami ko'z eshik rom, ya'ni sifatli tarzda qilib beramiz degan ma'noda idealni qo'yganmiz. Xo'p, sizlar shu Akfa yo'nalishida qandaydir bir sezoninglar bormi? Qaysidir vaqtda ko'proq ish, qaysidir vaqtda dam bo'ladimi yoki? Yo'q, mana xudo xohlasa ochganimizga 5 yil bo'layotgan bo'lsa, hali biror kun bir sezon pastlab, bir ish yo'qligini sezmadik. Bu yilga nisbatan o'zi umumiy olganda bu yil ozgina sal sezon pastroq. O'zi qurilish bozorida o'zi umuman ichi ozgina pastlab qoldi. Shu tomondan, lekin atak shu kungacha biror kun qachon bir ish kelarkan, boshqa bo'larkan, dam olib o'tiraylik. Damni ham o'zi zo'r vaqt topib, boshqa qilib olamiz. Kimdir uyiga shu Akfa o'rnatayotganda uni qandaydir qismlari bo'ladimi? Qanday bo'linadi ularga? Misol, siz manaqa narsasini olib bersangiz, biz mana qilib o'rnatib beramizmi? Yo'q, yo sizlar o'lchab ketib, hamma yo'g'ini tayyorlab olib kelib berasizlarmi? Xizmat haqiyu qanaqa narsalar, nima bo'ladi o'zi? Qanday bo'linadi u narsalar? Bizga agar kelgan mijozlarimiz заказ beradigan bo'lsa, boramiz, telefon qilishadi. Iloji boricha o'zi asosan bizga salafan marketingdan keladi, ya'ni birinchi mijozlarni kimlarga tavsiya qilgan. Ya'ni shu orqali ketyapti. Oshiqcha reklamamiz yo'q. Instagramda ham faoliyatimizni o'zi endi yaqinda boshladik. Sarafan marketingdan, ya'ni klientlarimiz tavsiyasi bilan boramiz, o'lchaymiz, o'zimiz o'rnatib, пена siyu oynasi hamma yog'ini foydalanishga tayyor holatga topshirib beramiz. Klientga ya'ni hech qanaqa bir og'irlik, biz ishxonamizga kelishligi, oynasini o'zi olib kelib O'lchab berishi, ketasizlar yo'l kira bo'ldi. qilishligi, boshqa hech qanday oshiqcha to'lovlar yo'q. Faqat biz bilan joyga summa kelishiladi, ana shu narxni ichida hammasi o'zi ichida bor. Ha, qandaydir o'zingizni oldida sheriklaringiz bormi yoki shogirdlar bilan birga hozir siz faoliyat ko'rsatib kelyapsizmi? Shogirdlarim bilan bu ishda o'zi 5 yil shu paytgacha yetib kelish uchun asosan bu komanda kerak. Men ishingiz zo'r, reklamangiz zo'r, boshqa qiling, mahsulotingiz zo'r deganingiz bilan, lekin komandangiz bo'lmasa, bu yerda orqangizda turadigan, поддержка da bo'ladigan, ishingizni yuritadigan odamlaringiz bo'lmasa, bo'lmaydi. Ukalarim bor, rahmat ularga. Oshnam bor, oshnalarim bilan qilganman. Oshnalarimiz bilan hozir ham yurityapmiz, yaxshi hozir. Asosiy komandada. Endi bu narsalarda asosiy jamoangiz bo'lsa, qandaydir bir yengillik bo'ladi. Jamoa bo'lsa, keyin ish yuradi. Jamoasiz hech narsa qila olmaysiz. Boshqa bizneslardan ham bormi yoki faqat shu Akfa? Hozir boshqa bizneslardan yosh kitobxon deb o'zimiz Asakaga, Asaka shahrini o'ziga yosh kitobxon deb bolalarni telefondan chalg'ituvchi foydali o'yinchoqlar, ya'ni shunchaki quruq o'yinchoqlar emas, bilimlarini, diqqatini jamlovchi kerakli o'yinchoqlar, shunaqa narsalarni yosh kitobxon deb do'konini ochganmiz, hammasini mujassam qilib. Xo'p, manzili? Manzili u Huzur kafedan kirishda, aylanishga kirayotganda Huzur kafedan o'tib o'ng tomon Uzyurt binoda. Uzyurt binosini, adashmasam, birinchi qavatida. Birinchi qavatida ochdik. Birinchi qavatida yosh kitobxon do'koni. Bu yerda sizlar o'ylayotgan faqat kitoblar emas, kelib o'qib ketadigan kitoblar emas. U yerda shu yosh bolalarda aynan haligi rivojlanishiga boshidan oson narsalar bor. Men ham o'zim ham ukamga haligi harflarni anaqasini gapiruvchi kitoblar bor edi sizlarda. Shu narsalarni oluvdik. Ancha yaxshi hozir shu narsalardan. Narxlari ham unaqa qimmat emas. O'sha o'zini o'zi hamma joyda bor narx o'shida. Eng asosiysi, bu narsa ancha muncha joyda yo'q. Yo'q. Andijonda, vodiyda bo'lishi mumkin. Farg'onada bitta bor ekan bunaqa magazin. Andijonda ham menimcha hali yagona. Andijonda. Andijonda ham yagona. Endi topish mumkin mahsulotlarni. Qaysidir do'kondan unisini, qaysidir do'kondan bunisini. Biz hammasini bitta joyga jamlaganmiz. Xo'p, eng katta bir haligi Akfada qanday joylarga bir o'rnatgansizlar? Eng katta bir anaqangiz, obyektingiz. Eng katta obyektlarimiz o'tgan yil 2025-yilda Farg'onani Quvada Akbarobodda bitta katta poliklinikani qildik. Namangan, Kosonsoy viloyatida ham военный часть obyektlarida Военный ishlar часть ga? qildik. Военный часть ishlarni qilib berdik. Asosan lekin shu faoliyatimiz davomida o'zi ikkita obyekt bilan ishladik. Asosan doim aholiga ish ko'rsatgan, ya'ni uchastkalarga, дом larga, yerlarga. Necha xil Akfa turlari bor sizlarda? 10dan ortiq Akfani turlari bor o'zi. U alohida, u haqida, profillar haqida gaplashadigan bo'lsak, yana ham suhbatimiz o'ta cho'zilib ketib qoladi. Ular haqida gaplashsak. Lekin bir 10dan ortiq turi bor. O'zini lekin Instagram sahifasiga o'tsanglar, Ideal Akfani barcha bir haligi xususiyatlari, qandayligi, narxi qanaqaligi, hammasi ko'rsatilgan. Xo'p, bizda misol uchun kimdir shu uyiga Akfa qo'ymoqchi, o'zingiz qaysi birini anaqa tavsiya qilasiz, o'zingiz yaxshi deb bilganingizni? Ha, yaxshi deb bilganimiz, joydan kelib chiqib turib mahsulot tavsiya qilamiz biz. Ya'ni borsangiz, u kirish joyiga termo eshik qo'yilishi mumkin yoki orqa tomon eshik bo'lishi mumkin. Oddiy alyumin alox tavsiya qilinadigan joylar bor. Romlar bo'ladigan holat bo'ladigan bo'lsa, Akfa Pluslar bor, Engelberg seriyalar bor. Seriyalar bor, o'ziga yarasha joyda kvadraturasidan, ya'ni объем проем ni kattaligini kimdadir rom qo'yadi, joyini 1.30ga 1.60 qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin hozir ko'proq panoramaga moslashib ketyapti. 2 metrga 2,5 metr eni balandligi ham Katta. shunaqa 240 o'tib ketyapti yangi qurilayotgan uchastkalarda. Endi ularga yana boshqa seriya profillar bor. Ya'ni Engelberg 8000, Termo 70, 6000 seriyali profillarimiz kichikroq joylarga. Shunga qarab turib, o'zi joydan kelib chiqib turib biz o'zimiz tavsiya O'zingiz beramiz. borib ko'rib tavsiyasini berasiz. Qanaqa qo'yishligi, mana qo'ysangiz manaqa bo'ladi. Aynan sizni uyingizga to'g'ri kelgan profil boshqa klientga borgan to'g'ri kelmasligi mumkin. Uni joyidan kelib chiqib, quyosh tushmasligiga qarab, remontingizga qarab, dizayningizga qarab profil turi tanlanadi. Bu sohada ustozingiz bor? Bu sohada ustozim bor. Toshkentda. Haqida. Toshkentda o'rganganman, Doniyorbek. Doniyor akam bor. Soliyev Doniyor degan inson. Hozirgacha rahmat aytaman. 3 yil Gaplashganmiz davomida inson. 3 sizga yil davomida o'rgatgan. Toshkentda Toshkentda. yurib, Toshkentda yurib o'rganganmiz. Bularda misol hozir eng bir kattaroq Akfani raqobatchisi deb nimani bilasiz? Akfani raqobatchisi, Akfaga raqobatchi bo'ladigan bu eshik sohasida menimcha hozir hamma brend bo'yicha gapirmayapman, ya'ni hali yo'q. Chunki alyumin bilan termo bor. Ichki eshiklari endi MDFlar qo'yiladi. MDFlarni ham oshnalar bilan o'zimiz yo'lga qo'yganmiz. MDF eshik, MDF deraza bilan Akfani narxida, o'zida qanday xususiyatlarda bir farqi bor? MDF eshiklar endi asosan ichkariga bo'ladi. Tashqari joylar uchun bo'lmaydi. Ya'ni tashqi omil bilan bog'lovchi joylarga To'g'ri, lekin to'g'ri bunday kelmaydi. Tasavvur qilsak, Narx, uy tashqarisidan MDF bo'lsa, haqiqatan Yo'q, boshqa. ko'rmagansiz ham. To'g'ri. Bir xil joylarga qo'shib qo'yapti yoki uyni ichiga ham Akfa qo'shib qo'yadi. Uyni ichiga ham Akfa qo'yishni tavsiya qilmaymiz. Ana shuning uchun har bitta klient bilan biz individual shug'ullanamiz. Ya'ni boramizda har bitta klientda yarim soat, 1 soatlab joyiga tushuncha berib, mana uni qo'ying, uni qo'ying, buni qo'ying, bundan qo'ysangiz bunaqa bo'ladi, buni qo'ysangiz bunaqa bo'ladi deb turib, O'zimiz tavsiyalarni beramiz. Ana shuning uchun to'g'ri mutaxassisga borishlikni tavsiya qilaman. Aynan biz emas, kimga borgan taqdirda ham qo'sh tirnoq ichida akfachilar ko'pda, ya'ni drel qatirib торцовка da kesishni bildi degani u akfa qilishni bildi degani emasda. Uni o'zini ilmi bor, o'ziga yarasha. Uni zavod tomonidan qo'yilgan talablar bor. Profilni bunday yig'asan, unday yig'asan, bu holatda bu joyga, проём ga, bo'yiga qarab turib qanotni, петля ni og'irlik ko'tarishlari, eniga qarab bo'yini moslashishlari bor. Shu tomonlama ham bir mutaxassislarga uchrab, o'zini mutaxassislari bilan maslahatlashsa, eshikrom sohasida juda ko'p muammolar kelib chiqadida. Borsak, eniga bo'yi mos bo'lmaydi eshiklarimizni. 1 metr eshik qo'yib qo'yadi, yo u bir qanotli bo'lmaydi, yo ikki qanotli bo'lmaydi, shunaqangi bir muammoli joylardan kelib chiqadida. Shuni ustalarimiz ham, uyni egasi ham qurilish qilayotganda shu eshikron sohasida E'tibor mutaxassislar bilan maslahatlashgan holatda qiladigan bo'lsa, zo'r bo'ladi. Eng katta chegirma qancha bo'lgan? Qancha bir скидка qilib, chegirma qilib qo'yib bergan? Eng katta chegirma o'zini narxiga qilib beramiz, ya'ni materialni narxiga qilib berganmiz, xizmat haqqimizni o'tib berganmiz o'zimizga yaqin bo'lgan yoki qaysidir holatda qanaqadir mijozlarga. Demak, o'sha qancha material ketsa o'sha yerga Ha, ana shu Shu material o'shani summasini narxini olganmiz. qo'yib Ha, xizmatimizdan Lekin to'g'ri, undan максимальный tashqari xizmat bo'lmaydi, kechib, ha, undan ortig'i endi bo'lmaydi. Undan ortiq o'zinglarga minus bo'ladi. Undan ortiq holatlar ham bo'lgan, qiziqish olasiz, minus holatlar ham bo'lgan. Ya'ni klientga boshlagan yangi davrda endi hamma ham, misol uchun, adashadi. Adashadi. Ha, hisob kitobda 2 milliondan ortiq atrofiga adashib qolganman o'zim. Uni endi klientga ham aytolmaysiz, договор есть договор. Договор qilindi, summa kelishildi, bo'ldi. Ana shu holatda qilib olib borib berganmiz. Ya'ni profilni oynani ushlab turadigan штапель ni hisoblamay ketgan ekanmiz. Ya'ni shunaqa holatlar ham bo'ladi ishda. Sekin sekin tajriba qilib shu paytgacha yetib keldik. Xo'p, aka, eshiting. Bizni ko'rsatuvimizda shu 2-3 safardan beri an'ana bo'lib qolyapti. Men o'zim xohlamayapman, lekin shunaqa bo'lib qolyapti. Bizga kelgan, misol uchun, qandaydir bir to'yxonani egalari, xonandalari chaqirdik. To'yxona misol aytdi, shu chegirmalar haqida so'raganimda, "Uka," dedi, "chegirmalarim bo'ladi," dedi. "Kuyovga bordi keldiga ZAGS gaplashib beraman," dedi. "Avtobus so'rasa, kelin tarafga avtobus qo'yib beraman," dedi. "Shunaqa qandaydir chegirmalardan o'tib beraman," dedi. Xonanda akamiz Sherzodbek Hayitboyev akamiz ham tashrif buyurdida, "Uka," dedi, "holatidan kelib chiqib," deyapti. "Menga agar nima bo'ladigan bo'lsa, uka, hozir pul ham emas, menga результат kerak, shunaqa bo'ladi," dedi. "To'yxonachi Humoni beraman," dedi. Baxtiyor aka organizator Humo to'yxonani beraman, dedi. Sherzodbek aka to'yingizda boshdan oxirigacha xizmat qilib beraman, dedi. Misol. Men o'zimni uyim, misol, to'rtta beshta xonam deylik. Shunaqa xonalarga bir akfa, eshik, deraza qanday bir chegirma qilib berasiz? Misol. Chegirma, uka. Akfa qo'yamiz desak, o'zi uyni ichiga akfa qo'yib bo'lmaydi deb hozir meni g'alati qilib qo'ydingiz. Uyni ichiga MDFlarimiz ham bor. Siz undan MDF siqilmang, eshik ham o'ylamang. MDF eshiklar qilib o'zingiz yechimlarni qilib beramiz. Qanchaga bo'ladi, aka, misol? Endi uni o'zi aytdim, boshida ham mana shu размер dan kelib chiqib turib holatda bo'lardi. Endi biz sizga по-братски deydimi, ko'cha tilida по-братски qilib qo'yib beramiz, uka. Unisidan ko'nglingizni to'q qiling. Yo'q, misol, MDF eshik 20 million atrofida bo'ldi deylik. O'sha yerlarga balki undan oshiq bo'ladi, balki kam bo'ladi. 50 million, 50% chegirma qilib beraman. 50 million bo'lsa, 25 million qilib berasizmi? 50 million bo'lsa, 25 million qilib beraman. 10 million bo'lsa, 5 million qilib beraman. 5 million bo'lsa, 2,5 O'chiring, million aka, qilib bu videolarni Bo'ldi, to'xtatib, keyin запись qilyapti. Bizda gap gap. Bo'ldi. 20 million bo'ladigan bo'lsa, uning ichida xizmat haqi alohidami? Yo'q, o'sha Hammasi 20 million. Hammasi umumiy summani hisoblaymiz. Necha pul chiqadigan bo'lsa, 50% kesib Bo'ldi. beramiz. Aka, mana o'shang. Materialni ham yonimda qilib beraman degani bu degani. Bo'ldi, aka. Chunki o'zi 50% услуга qo'yilmaydi-da. Boshqa odamlar nima qilinadi? Sizga ideal akfaga bo'ladi. Bo'ldi. Misol uchun, barterga gaplashgan odamlar ham bo'lganmi nimadandir? Barterga ham O'zi gap siz barterga qanday qaraysiz? Juda ko'pchilik barterga so'rashadi, barterga qilmaymiz, nasiyaga ham qilmaymiz. Iloji boricha naqdga ishlashga harakat qilamiz. O'zi shundoq ham nasiyalar o'zi yetarli. Naqdga gaplashganingizda Juda borgan ko'pchilik holatingizda nasiyalar hozirgi kunda nasiyalar o'zi chiqib qoladi. Bo'ldi. Ana shuning uchun barter, nasiyalarga o'zi ishlamaymiz. Biz o'zimiz ham sizni o'sha ishingizni haqiqatdan siz menga 50% dedingiz, bu o'zi chakana ish emas. Misol, endi u har qanaqa narx bo'ladida u. Ha, har Siz to'g'ri kelgizib olishingiz kerak. Men shu bizni uyimizga o'rnatganni alohida YouTube uchun, ijtimoiy tarmoq uchun от души video qilaman, qanday zo'r chiqqanini, qanday qo'yilganini. Xudo xohlasa, bizdan ham alohida bir zo'r kontent bo'ladi bu yoqqa. Haqiqatdan to'g'risi, hali qanday qo'yilgani, qanday nima bo'lgani shu videodan ulab alohida qo'yiladi. Ideal akfa asoschisiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bu yo'nalishda. Xo'p, Ideal Akfa keyinchalik qandaydir bir loyihalarga kengayishi mumkinmi? Albatta, xudo xohlasa, Ideal Akfani hozir oddiy bir sexdan fabrika darajasiga olib chiqmoqchimiz. Ya'ni buni tizimlashtirib, kattaroq bir fabrika qilish niyatimiz bor kelajakda. MDFlarni ham qo'shib, alohida konveyer liniyalar qilib, inshaalloh qilamiz. O'zingiz chalg'ib qolmayapsizmi hozir ikki xil yo'nalishda, birida rahbar, birida asoschi bo'lib ishlash, bu qanaqadir bir qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Yo'q, endi albatta hamma ishda ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Alloh kuch quvvat berib turibdi, Xudoga behisob shukurki, hozircha ulgyapmiz. Inshaalloh ulgyapmiz. Yana bu ulgishimga asosiy sabab shu orqamda turgan, Ideal Akfada turgan komandam. Bolalarga rahmat aytaman. Bolalar borki, biz ulgib, boshqa bizneslarga ham vaqt ajratib qilyapmiz. Boshqalarga bir akfa yaratmoqchi bo'lganlarga, qandaydir bir akfaga asos solmoqchi bo'lganlarga qanday tavsiyalaringiz bor? Ustozlarning duosini olishini, birinchi o'rinda ustoz duosini olish kerak. Har bir hunarni qilayotgan odam ustoz duosini olib, keyin ish boshlashini tavsiya qilaman. Qandaydir xatolaringiz bo'lganmi? Siz ham qandaydir bir yo'l qo'yib qo'ygan xatolar, hozir aytdingiz, pulda dedingiz, qandaydir adashganman dedingiz. Shularga bir tavsiya bersangiz, o'sha xatoni takrorlashmasa. Endi hozir biz boshlagan paytimizda ilmimiz ozgina kam bo'lgan. Ilmini to'liq qilib, ustozlarning duosini olib, programmalar bor. Programmalarni o'rganib, ya'ni tizimlashtiruv romchi, shunga o'xshash yana bir ikkita Akfani o'zini ish yurag'i hisoblaydigan programmalar bor. Shulardan foydalanadigan bo'lsa, xudo xohlasa, adashmaydi. Ishlari zo'r bo'ladi. Ha, biz endi boshida u ручной hisoblaganmiz, hammasini ruchka, daftar qilib hisoblaganmiz. Hozir o'zinglar ham ancha o'rganib ketgan. Ha, o'zimiz ham endi o'rganib, tajriba. Baribir tajriba, ish bor joydaki xato bo'ladi. Xato bo'ldimi, demak ish bo'ladi. To'g'ri. Sizlarga mana qachon chiqsak ham albatta ishda bo'lasizlar. Qanday qarangda, bu ham bir Olloh tomonidan berilgan narsa. Kimdir ish so'rab o'tiradi. O'sha haqiqatdan ham haligi mana u kunga ishi bo'lsa, mana bu narsani bitta so'rardi. Unaqa narsa men to'g'risi ko'rmaganman-da. Bu endi xalqda ishonchi qanaqadir. Sizlar ham media sohasida kelajakdami, shu yaqin kunlardami qandaydir bir narsa ochish niyatinglar yo'qmi? Qolganlarga bir tavsiya qilinadigan. Xudo xohlasa, endi shu media sohasiga ham kirib kelishimga sababchi bo'lgan ham akam, o'zim родной akam turtki berdi. И o'zim ham o'ylab yurardim. Kameradan qo'rqardim asosan. Kameradan endi bu odam kameradan qo'rqadi. Ya'ni ko'p anaqa ommani oldiga chiqmagan odam kameradan qo'rqar ekan. Shu yo'qotaman dedim. Albatta qilaman buni deb turib, shu yilni boshida, yanvarda oxirlarida boshladim. Endi xudo xohlasa, Instagramda ham hali o'zimiz bilgan bilimlarimizni, qurilishga oid, eshik rom sohasiga oid barcha bilimlarimizni berib borib, Instagram profilimizni ham rivojlantirmoqchimiz. Bizdan ham aka qanaqa bir yordam kerak bo'lsa, mana hamma kelganlar bilan aka ukachilik qilib hazil mutoyiba qilyapmiz. Ular haqiqatdan ham chin yurakdan chiqaryapti-da shunaqa narsalarni. Bizdan ham qanaqa yordam kerak bo'lsa, media sohaga, Ideal Akfaga, yosh kitobxonga qo'ldan kelgancha yordamimizni biz ham от души, по-братски biz ham от души beramiz, aka. Rahmat. O'zi по-братски qilayotgan ukalarim bor, o'zingiz ham taniysiz. Ukalarimimiz bor, yaxshi bolalar bor. Sizlarga ham rahmat. Qo'llab-quvvatlab turgan, Instagramni O'zi bu qo'llab-quvvatlab narsalarga turgan qanday hammaga rahmat. qaraysiz? Instagramni yurgizish kerak ekan. Qilish kerak. Media sohasini tushunmasdim. Hozir ham to'g'ri tushunmayman. Instagramni hali ham to'g'ri tushunmayman. Shu ukalarim yuritib berib qilyapti. Ularga ham rahmat aytaman. Har doim любой ishda baribir ilmi bo'lishi kerak ekan. Bu Instagramni ham, media sohasini ham ilmini o'rganib turib qiladigan bo'lsa, xudo xohlasa, zo'r bo'ladi. Qilish kerak. Odamlar o'zingizni ichingizda bor bilimingizni, qilayotgan mahsulotingizni nimani borligini bildirib berib borsangiz, u zamon talabi ham shu bo'lib qoldi. Odamlarga foydasi tegsa, shunisi manfaat. Biz Instagramdan mayli unaqa ko'p заказ olmaylik, boshqa qilmaylik, lekin bor bilimimizni berib boraylik. Odamlar bizdan nimadir manfaat olsin, chunki o'zi katta yoshdan tortib kichik bolalargacha hamma telefonda bo'lib qoldi. Jamoat joylariga borsangiz ham, to'ylarga, oshxonalarga, choyxonalarga borsangiz, hamma telefonni, Instagram, YouTube ko'rib o'tiribdi. Ko'rmay qo'ydi Televizor hozir. ko'rmay qo'ydi. Shuning uchun Instagramga hamma o'zini foydali ma'lumotlarini, o'zini biznesini, o'zini ishini yoritib borishini tavsiya qilamiz. Shunda har xil fahsh, yomon ishlarda, yomon videolarga joy qolmaydi deb o'ylayman. Chunki yoshlarimiz ham shu yaxshi videolarda foydali ma'lumotlar ko'rib katta bo'lsa, ertaga o'zi qurilish qilganda ham yoki Instagram yuritmoqchi bo'ladimi, айтишник bo'ladimi, nima sohada o'qituvchi bo'ladimi, haligi Instagramda haligi matemaster degan opalar chiqyapti. Shunaqa faoliyatlarda ham ko'proq bo'lsa, foydali ma'lumotlar, foydali kontentlar ko'p bo'lgan sari Instagramda mana o'zimiz jamiyatimizni rivojlanishi yaxshi bo'ladi. Albatta, sizni ham faoliyatlaringizga omad, media sohasidagi ham, Ideal Akfa sohasidagi ham, yosh kitobxon sohasidagi ham. Bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz bor. Barchalarga rahmat shu paytgacha kuzatib kelganlarga. Kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar. Bizni kuzatuvchilarimizga iliq fikrlaringiz bo'lsa. Hammanglarga kattakon rahmat, sog' bo'linglar, Omadbek ukam. Sizni ham ishlaringizga Alloh rivoj yor bersin. Biz kichik tadbirkor bo'lishimizga qaramasdan, shu podkastlarga chaqirganingizga Yo'q, sizlarga aka, ham mana rahmat. shu narsani hozir o'ylab o'tirgandim. Biz chaqirayotgan odamlar, sizlar o'ylamanglar, biznes egasi, qandaydir bir darajaga yetishgan odamni chaqiryapmiz. Ko'chadan kimnidir olib kirib olmayapmiz, boshqa qilmayapmiz. Siz ham, aka, qandaydir bir yo'nalishga egasiz, sizni taklif qildik. Mana o'zingiz aytdingiz, misol uchun, qanday bo'lsa ham 50% chegirma dedingiz, shu yo'nalishdada. Ko'chadagi har qanday odam, misol, sizlar mana ko'rib turganlar o'ylayotgan bo'lsa, bunaqa narsaga tashabbus bilan chiqolmaydi. Misol, oldingizdagi oshnalaringizdan hozir 5000 so'ragani qanaqadir bir hijolat bo'lasizda, qandaydir yo'nalishda. Siz ham qandaydir darajaga yetgansiz, sizni taklif qilyapmiz. Rahmat. Siz hozir orqali kimdir Akfani qandaydir bir yo'nalishini o'rgangan bo'lsa, biz xursand, siz o'zingiz xursand, tomosha qilib turganlarga qandaydir manfaatli bo'lgan bo'ladi. Sizlarga ham kattakon rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bundan keyin ajoyib podkastlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'ysanglar, bundan-da zo'r podkastlar hali oldinda. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat.